Xalqaro turizm kuni munosabati bilan Ko'hna Xiva shahrida qator sport va madaniy tadbirlar o'tkazildi. Xalqaro turizm kuni nishonlash Xiva shahrida velomarafon bilan boshlandi. Velopoygada professional sportchilar bilan bir qatorda havaskor velosipedchilar ishtirok qildi. Shahar chekkasida start olgan velomarafon ishtirokchilariga Milliy gvardiyaning chavandozlari ham qo'shildilar. Velosportchilar Ko'hna Xivaning ota darvoza oldi maydonida tantanali kutib olindilar. Dunyo mamlakatlari davlat bayroqlari bilan bezatilgan maydonda xalqaro turizm kuniga bag'ishlangan tadbir ochiq deb e'lon qilindi. Ochilish marosimida so'zga chiqqan viloyat turizm va sport bosh boshqarmasi hamda mahalliy hokimlik mas'ullari bayram ishtirokchilarini xalqaro turizm kuni munosabati bilan qutladilar va tashkil etilayotgan sport va madaniy tadbirlarda faol qatnashishni taklif qildilar. Xiva shahrida xalqaro turizm kuni munosabati bilan o'tkazilayotgan tadbirlarni mahalliy va xorijlik sayyohlar nafaqat katta qiziqish bilan kuzatib bordilar, balki ishtirok ham qilishdi. Ispaniya y dentro de las autonomías que hay España, Aragón, Zaragoza. Men o'zim Ispaniyadanman. Bizning mamlakatimizda ham sayyohlarni qiziqtiradigan tarixiy obidalar ko'p, ammo Sharq gavhari qadimiy Xivaga kelganimdan juda xursandman. Osmonopar minoralar, Xiva xonlarining qasrlari, madrasa-yu masjidlar, bularning barchasi meni benihoyat ta'sirlantirdi. Xilma-xil tadbirlar guvohi bo'lganim sayohatimizni yanada rang-barang qildi. Xalqaro turizm kuni munosabati bilan o'tkazilayotgan tadbir doirasidagi marshrut bo'ylab viloyatning yetakchi badiiy ijro va raqs ansambllarining konsert dasturlari, qo'g'irchoq teatri dasturi, xon qabuli, baxshilar chiqishlari, taomlar ko'rgazmalari, Ko'hna Ark majmuasi oldi maydonida yosh sportchilarning, xususan o'zbek jang san'ati bilan shug'ullanuvchi yakka kurashuvchilar, karatechilar, og'ir atletikachilarning ko'rgazmali chiqishlari namoyish etildi. Xalqaro turizm kuni munosabati bilan Ichan qala davlat muzeyi qo'riqxonasidagi tadbirlar kun bo'yi davom etib, mahalliy aholi va sayyohlarda katta taassurot qoldirdi. Issiqqina non juda yoqdi. Hozir nonni tatib ko'rib, mazasini his qilyapman. Kun davomida turli tomoshalar diqqatimizni tortyapti. Taassurotlarimiz juda zo'r. Men 3 yil oldin yurtingizga kelgan edim. O'tgan davr mobaynida juda katta o'zgarishlar bo'libdi. Bularni ko'rib xursand bo'ldim. Kun davomidagi tadbirlarni ko'rib, turizm mamlakatingizda ancha rivoj topayotganiga guvoh bo'lyapman. Xiva shahri va uning obidalari barchasi bir-biriga uyg'unlashib ketgan. Sayohatimiz maroqli o'tmoqda. E'tirof qilib o'tganimizdek, tadbirlar doirasida mana turli sport musobaqalari ham tashkil etilgan. Aynan biz hozir guvoh bo'layotganimiz mana shaxmat, shashka bo'yicha musobaqalar. Xurshidbek, mana shaxmat o'ynayapsiz. Raqibingiz qanday ekan? Sizdan kuchlimi? Tengmiz ikkamiz ham. Shaxmatga qachondan qiziqasiz? Shu 2-ikkinchi sinfdan buyon. Bugungi o'yinga o'zingiz qanday baho beryapsiz? O'yin qiziqarli kechyaptimi? Ha, juda qiziqarli kechyapti. Aynan nimasi bilan? Aynan raqibim ham kuchli va men bundan mazza qilyapman. Shaxmat aqlni charxlaydi deydilar, to'g'rimi? Ha. Keyin ziyraklikni oshiradi. O'zingizda sezyapsizmi buni? Ha. Shu kungi tadbirlar haqida yana bir aytarlisi, bu Xiva bolalar shaharchasi tarbiyalanuvchilarga bayram dasturxoni yozilgani deyish mumkin. Darvoqa, xalqaro turizm kuni munosabati bilan oqshom mahali gala konsert tashkil etildi. San'atkorlar ishtirokidagi musiqiy dastur barchaga xushnudlik baxsh etdi. Ideal Fays Tour sayyohlik kompaniyasi tomonidan Ichon qala ustida havo shari uchirildi. Bu ertaklamo shaharni tepadan kuzatish imkonini ham berdi. Biz Xiva shahar bolalar shaharchasini tarbiyalanuvchisi bo'lamiz. Havo sharinda biz uchdik. Xalqaro turizm
günü. Bayramı juda zor maraqlı o'tyapti. Ayniqsa tepadan Xiva shahri juda ham chiroyli ko'rindi. Menimcha eng hayajonli daqiqalar aynan hozir, ya'ni kechki gala konsert paytida bo'ladi desam bolaga emas. Mana shunday havo sharida muallaq turibmiz. Ichan qalamiz hozirgi kunda kunduzgiga qaraganda kechqurun juda ham chiroyli bo'ladi. Ko'ryapmiz, yuqoridan ichan qalam tomosha qilish esa bu sayyohlarimizga yanada o'zgacha zavq bag'ishlaydi. Qisqacha aytganda, bir xalqaro turizm kuni Xorazm viloyatida mana shunday ko'tarinki ruhda nishonlandi.